Devletimiz rahbarining O'zbekiston Respublikasi qurolli kuchlari tashkil etilganligining 32 yilligini hamda vatan himoyachilari kunini nishonlashga tayyorgarlik ko'rish va o'tkazish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoyishiga asosan yangi O'zbekiston armiyasi mamlakat qudrati, yuksak g'urur va sadoqat timsolidir shiorida yurtimiz bo'ylab keng o'tkazilayotgan vatanparvarlik oyligi doirasida Nukus harbiy gospitali, Qoraqalpog'iston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi hamda Sog'lom avlod uchun hukumatga qarashli bo'lmagan xalqaro xayriya fondi, Qoraqalpog'iston Respublikasi hududiy filiali tibbiy ijtimoiy patronaj xizmati mutaxassislari tomonidan yurt himoyachilarining oila a'zolari chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Tibbiy ko'rik davomida harbiy xizmatchilarning oila a'zolariga ginekolog, okulist, endokrinolog, kardiolog, oftalmolog, onkolog, pediatr, terapevt kabi malakali mutaxassislar xizmat ko'rsatib, tegishli maslahat va tavsiyalar berishdi. Oilalarning salomatligi harbiy gospitaldagi ultratovush tekshiruvi, EKG, umumiy qon tahlili va boshqa zamonaviy tibbiy uskunalar yordamida tekshirildi. Ta'kidlab o'tish joiz, harbiy xizmatchilarning ijtimoiy himoyasi yo'lda olib borilayotgan islohotlar doirasida tibbiy ko'riklarning muntazam tashkil etilayotgani ularning salomatligini mustahkamlash, kasalliklarni erta aniqlash va ularga qarshi shifo muolajalarini o'tkazishda muhim ahamiyatga ega bo'lib, olis va yaqin garnizonlarda harbiy xizmatni o'tayotgan yurt himoyachilari va ularning oilalari uchun tibbiy xizmat ko'rsatish ishlari yo'lga qo'yilgan va muntazam ravishda tibbiy ko'rik o'tkazilib kelinadi. Nukus harbiy gospitalida tashkil etilgan navbatdagi tibbiy ko'rikda ham harbiy xizmatchilarning oilalari ishtirok etib, bu kabi yaratilayotgan sharoitlardan minnatdor ekanliklarini bildirib o'tishdi. Ko'rikdan so'ng malakali mutaxassislarning xotin-qizlar reproduktiv salomatligi, sog'lom kelajak asosi mavzusida tajribali shifokorlarning qimmatli maslahatlari va tavsiyalari tinglandi. Vatanparvarlik oyligi doirasida bu harbiy gospitalimizda harbiy xizmatchilarning oila a'zolari chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rigi tashkillashtirilgan. Chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik Qoraqalpog'iston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligining yetakchi mutaxassislari bilan birgalikda hamkorlikda amalga oshirildi. Bunda barcha mutaxassislar ginekolog, pediatr, onkolog, endokrinolog, xirurg, dermatolog mutaxassislari jalb qilingan. Bundan tashqari UZI tekshiruvi, laboratoriya tekshiruvlari, rentgen tekshiruvlari ham amalga oshirilgan. Chuqurlashtirilgan tibbiy tekshiruv o'tkazishimizdan maqsad bu harbiy xizmatchilarning oila a'zolari farzandlarining orasida kasalliklarni erta aniqlash va ularni oldini olish va boshqa kasalliklar tarqalishining oldini olish maqsadida tashviqot, targ'ibot ishlari ham o'tkazilmoqda. Va bundan tashqari o'sha ko'rik natijasida kasalliklar aniqlansa, o'sha mutaxassislar tomonidan tibbiy tavsiyalari, davo muolajalari qayerda qanday o'tkazilishi to'g'risida ham tavsiyalar beriladi. Mazkur salomlashtirish aksiyasida Nukus harbiy gospitalining mutaxassislari ham o'sha Sog'liqni saqlash vazirligining ishtirok mutaxassislari bilan birgalikda hamkorlik olib bormoqda.